vizasi mana 7 mamlakat bilan o'rnatildi. Bundan tashqari hozir bizlarda 1-iyulgacha elektron kirish vizasi joriy etiladi. Bu degani kelayotgan mehmonlar, turistlar elchixonaga murojaat qilmaydi, bevosita kompyuter orqali, internet orqali kirib, saytga kirib i elektron tarzda vizani olib mamlakatga kira oladi. Bu juda ham qulaylik. Bundan tashqari hozir 1 maygacha 72 soatli tranzit viza ham joriy etilish nazarda kutilyapti. Bu degani ko'p kelgan mamlakatlardan tranzit o'tuvchi yo'lovchilar, agar ularni vaqti bo'lsa, agar keyingi reysgacha avia chiptasi mavjud bo'lsa, O'zbekiston hududiga kirib, dam olib, tomosha qilib, yana uchib ketish mumkin.